Assalomu alaykum. Mana Nexia berdi. Удар dan topib qo'ydim. Nomerlari 98 812 22 23 ekan. 70 million deyotgan ekanlar. 67 ga bermabdilar. Ozgina qo'shsa beraveraman dedilar. Ballonchilar yangi, 2007 yil ekan. Mashina judayam tiniq ekan. O'zimni ham havosim ketdi. Пятно si bor ekan faqat. Bo'ldi. Qolgan joyi top toza ekan. Mana обшивка ni qaranglar. Сиденье, обшивка. Shuncha judayam mashina go'zal holatda. Haydalgan ekan, chiroyli haydalgan ekan. Mana orqalari ham. Buni olasiz, просто bir 10 yil qo'lingiz tekkizmay haydaysiz. 10 yil. Judayam go'zal, a'lo darajada. Shu 70 million dedilar. Aka, 67 ga bermaganman dedilar. 67 ga biron nima qo'shib o'zlari savdo qilib olaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'lasizlar. Go'zali, arzoni bizada bo'ladi faqat. Sog' bo'linglar. To'rtta balon yangi ekan o'zi ham. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.